Kim kalimai tavhidni la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodirni bir kunda 100 marta aytsa, 100 ta gunohi o'chiriladi, 100 ta savob yoziladi, 100 ta darajasi ko'tariladi va Alloh uni 100 ta balodan saqlaydi. Yana nima kerak bizga? Ha? Yana nima kerak bizga? Afzalu zikri la ilaha illalloh. Zikrlarning eng afzali la ilaha illalloh. Alloh azza va jalla siz bilan bizga xitob qilib aytayapti. Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Ogoh bo'linglar. Qalblar faqatgina Allohni zikri bilan orom oladi. Alloh azza va jalla doim o'zini zikr qiladigan zokir bandalardan qilishligini so'raymiz. Alloh o'zi tavfiq bersin. Bizdan niyat, bizdan harakat, tavfiq Allohdan bo'ladi.